Kaskadyor kinokompaniyası Hardy Martins filmini namoyish etadi. Bavariya, avgust 1944-yil. Vagonlarga chiqing! Hamma vagonlarga chiqsin! Tezroq qimirlang! Chiqing vagonlarga! Poyezga chiqing, janob leytenant. Qaqa, hozir. Vagonlarga chiqing! Hamma vagonlarga chiqsin! Tezroq! Qayerda eding? Poyez ketyapti. Bilaman. Shifokor huzurida edim. Clemens. Biz farzandli bo'lamiz. Leskin. Dadajon, menga chiroyli surat jo'natasizmi? Jo'nataman. Va'da berasizmi? Va'da beraman. Va'dangizni bajarishingiz kerak. Hech qachon uni buzmaysiz. Ha, qizim, va'damni bajaraman. Oxirgi marta ogohlantiraman. Poyezga chiqing. Tez. Hamma vagonlarga chiqsin. Men tez qaytaman. So'z beraman. Yangi yilga qaytib kelaman. Gulagdan qochish. 43-chi sonli bandiga asosan Sovet Sotsialistik Respublikalari nomidan hukm o'qiladi. Clemens Farel partizanlar bilan bo'lgan jangda sodir etgan jinoyatlari uchun aybdor deb topilsin. Ayblanuvchi 25 yillik muddatga majburiy mehnatga jalb etiladi. Hukm qat'iy. Shikoyatga o'rin yo'q. U bugun 1945-yilning 13. iyul sanasida kuchga kiradi. Farel! Farel! Seni navbating. Hamma narigi tomonga o'girilsin. Qo'yib yubor meni. Qo'yib yubor. Qo'yib yubor dedim senga. Og'ayni. Bu menman. U senga zarar bermaydi. O'libdi. yil, oktyabr. Salom, Leskin, oyinga maktub bor. Salom. Mana u. Uni bitta bo'lsak almashaman. Voy, mitti mug'am birey. Salom.
Salom qizim Leshen. Oyjon. Leshen. Leshen. Klemensdan maktub mu? Qizil xochdan. Bizning ro'yxatimizda Klemens Farrell ismli shaxs yo'q. Rus harbiy sudidan ham hali hech qanday xabar kelgani yo'q. Ular bilishmaydi. Hech nimani. Hammasi yaxshi bo'ladi. Meni aytdi dersan. Ey muqaddas va pokiza ruh. Muqaddas Maryam, iltimos. Shunday qilginki, dadam yonimizga qaytsin. Dada jon. Aytchi, Danhorn. Sen shtabda xizmat qilgansan-ku. Xaritalar chizgansan. Ha, xo'sh nima bo'pti? Dirznyova burni qayerda joylashgan? Geografiyani yaxshi o'qimaganmisan? A, mayli. Mana bu shimoldan janubroqda Ural joylashgan. Uraldan g'arbroqda Yevropa joylashgan. Yevropa. Endi uni butkul unutishimiz lozim. Irtish daryosi ortimizda qoldi. Biz hozir mana shu atrofdamiz. Keyin sharqqa. Yenisey, keyin Lena, Vitim daryolari, kichik Alekma, darvoqa bu yerdan 1000 chaqirim uzunlikdan kalta bo'lgan hamma narsa kichik hisoblanadi. Dzerznyova burna. Ha, umuman yana sharqqa qarab yo'nalamiz. Unga yetib borgunimizcha juda uzoq vaqt o'tadi. Unga hech qachon yetib bormaymiz. Bu yerda ochlik va izg'irinda o'lib ketamiz. Balki o'zimiz shunday xizmatga munosibdirmiz. Biz o'z burchimizni bajardik. Sen hujum tarkibida eding-ku. Bu bilan faxrlanaman. Yetar. Hoziroq bas qiling. Bas qiling. Bu yerda buyrug'ing o'tmaydi, kapitan. Endi boshliq emassan. Siz nima aqldan ozdingizmi? Diqqat, mahbuslarni tushirishga hozirlaring. Tezroq yigitlar, qimirlang.
Qani qani tezroq qo'la qolinglar. Tezroq, tezroq. Salomatlik tilayman, salom. Hamma joyini egallasin. Jasadlarni olib chiqing. Yaxshi yetib keldinglarmi? Ha, chekimas. Tushinglar, itvachchalar. Jasadlarni olib tushing. Tezroq qamarlar. Qamarlar, tez. Imillama. Qanibol. Chaqqonroq. Qani imillama ot. Ko'tar, ko'tar, yaxshilab. Qani bo'l. Qimirla, qimirla. Shunday tur. To'xta, faqat to'rtta. Bir kishiga to'rt dona. Undan ko'ra berishmagani ma'qul. Tezroq. Qani bo'l, tezroq. O'tinni ol, tezroq. Klemens, biz farzandli bo'lamiz. Yangi yilga qaytaman. Itemgan senga to'rttadan olti yilda. Keyingisi to'rttadan. Qani bo'l, qimirla. Nega doim ularga birinchi berishadi? Hammaga yetadi, sabr qiling. Qovurdoq qachon beriladi, kapitan? Hazling boshingni yeydi. Bizni o'ldirishmoqchi. Shu yerda muzlab o'lishimizni kutishyapti. Oyijon, o'tinaman, meni duo qiling. O'lib qolmasligim kerak. Hammasi tamom. Ular bizni o'ldirishadi, ha, o'ldirishadi. Hech kimni yeb o'tirishmaydi. Sassi og'zingni yumasammi yo yo'qmi? Quloq sol, og'ayni. O'zingni qo'lga ol. Bu oyimni so'nggi maktubi. U menga kuch beryapti. Uni ichingga yashirib ol. Ular topa olishmasin. Men
uxlashga urun. Nimalar bo'lyapti? Bilmayman. Bizni oldimizga kelishgan. O'lib ketishadi bizni. Qayoqqa? Qara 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 bo'l, tushir hammasini. Tezroq. Qimirla. Ana tor ordida tor. Saflaning. Qimirla. Tor ordida. Qana qimirla dedim. Tor. Yo'qo. Tez. Qimirla. Tezroq qimirla, g'abbay. Hammasini vagon oldiga yig'. Qani bor. Tezroq qimirla! Itvachchalar! Qani qimirlalaring tekin tomoqlar! Qimirla, qimirla, ildamroq. Qana bo'l, qamchi bilan ur. Tur o'rningdan, tur. Mana senga, fashist gazandasi. Tör yaramaz. Ketroq o'ting. Qimirlang, hayvonlar. Noyabr. Sibir tomonlarda. Siz bu maktubni hech qachon olmaysiz.
U jo'natilmaydi ham. Buni hatto yoza olmayman. Umuman fikrlarimni arang boshqaryapman. O'z yo'lida uchragan barcha narsani izg'lab tashlaydigan o'sha dahshatli g'ildirakni ko'rdim. Ammo bir narsani aniq bildim. Cheksiz azob mavjud emas. Balki doimiy umid bor ekan. Safta gaplashmay deyildi senlarga. Yar, qimirla, tezroq. Harbiy mahbuslar lageri, Dejnyov burni, 1946-yil, komendatura. Rotani qutqardingiz. Front chizig'idan o'tdingiz. Shuning uchun orden oldingizmi? Ichasizmi? Yo, rahmat. G'arbiy okrugida xizmat qilishingiz mumkindi yoki Leningradda, ammo Dejnyov burniga keldingiz. Nima uchun? Chunki buni o'z burchim deb bilaman. Ayolni debmi? Hammayla. Lagerning xavfsizlik tizimiga javobgar bo'lasiz. Buni uddalaysiz degan umiddaman. Ishonch uchun minnatdorman, o'rtoq mayor. Harakat qilaman. Qamarlar, tezroq. Keldik. Va nihoyat yetib keldik. Qani tur, tez. Tur dedim senga. Tura qol, tur. Tura qol, ketdik. Terlama. Bunday davom etmasligi kerak. Bilaman, bizda pensilin bor, uni amerikaliklar yuborishgan. Shuning uchun undan foydalanish kerak. Ehtiyot bo'ling, doktor Stauffer. Agar bu yerda epidemiya tarqasa, bunga siz javobgar bo'lasiz. Nima uchun javobgar bo'lishimni? Men yaxshi bilaman. Kimligingizni unutmang, iltimos. Soqchilar tashqariga. Ana u yerda kerakisiz, ko'rik uchun. Har bu yerni tugatmadik, katta leytenant Kamiyev. Bu komendant buyrug'i. Men esa uni bajarilishini nazorat qilaman. Doktor Stauffer misiz? Xuddi shunday, janob katta leytenant. Siz doktor Pakhmutova bilan birga borasiz. Qiladigan ishingiz ko'p. Bir yuz to'qson bir. Bir yuz to'qson ikki. Bir yuz to'qson uch. Bir yuz to'qson to'rt. Bir yuz to'qson besh. Bir yuz to'qson olti. Bir yuz to'qson yetti. 198 199 200 Bu yerda panjaralar ham yo'q ekan. Bu qutbga panjarani ham keragi yo'qda. Qayoqqa ham qochasan? Bu yerda daraxtlar ham, maysalar ham, hatto yulduzlar ham yeyishga hech vaqo yo'q. 211 212 213 214 215 216 217
218. 219. 220. Kim acı? Axır biz Cənubi burundamız ku. Yaqın atrafda bandargoh bo'lish kerak. 222. 223. 224. 225. 226. 227. 228. 229. 230. 231. 232. 233. 234. To'xta. Boshidan sana. Salonni boshdan boshla. Bu uzoq davom etadigan jarayon. Ammo afzalliklari ham bor. Shu yo'sinda kim sog' va ishga yaroqli ekanini bilib olamiz. Unda biz nima qilamiz? Nima? Siz o'limni tasdiqlaysiz. 21, 22. Maktubam. Jintur. Qani, borib ana uni tekshirchi. Xo'p bo'ladi. Yechin. Yechin dedim senga. Shoshma. Nima yashirgansan? Faqatgina maktub. Oyimdan kelgan. Kiyimlaringni hammasini yech. Nima qilyapsan? Do'stimga paltoyimni bermoqchiman. Nega bunday qilyapsan? Muzlab qolishini istamayman. Murojaat etishga ruxsat eting, janob katta leytenant. Yo'q. Isming nima? Clemens Farrell. Clemens Farrell. Paltoying o'zingda qolsin. U hali senga kerak bo'ladi. Yur, to'xtama. Yur, sekinlama. Bo'la qol. Nima bo'ldi? Bu yerdan chiqishim kerak. Ortiq chidolmayman. Ortiq chidolmayman. Unda materinga jo'na. U yerni havosi toza. Gaplashma, qarmoq, qamarla. Qamarla, tez. Qarmoq. Qamarla. To'xta!
Bu ne masakır? Biz şu yerde yaşayımız mı? Gapırma. Yeçen. Yeçen. Kana. Kimlerini şu yerge geç. Kimlerini kayık alıp gidi yapsız. Dizinfekciye laşke. Hammasını yeç, kanı bol. Bol. O hammasını yeç de yaptı. Bu menike. Tekme. Tekme. Menike. Ver menge. Yo, bu menike. Azad Germaniyaning milliy qo'mitasi. Vaqtida biz tomonga o'tgan har bir shaxs bu yerda o'z imkoniga ega bo'ladi. Xo'sh. Farel, shundaymi? Klemens Farel. Nima gap? Dadam o'lmagan. Albatta o'lmagan qizim. Albatta. Farel. Afsus da man, boş eken. Hiç qanday malumat yok. Lekin bu unga biron kor hol bo'ldi degani emas-ku. Kuzda ruslar bilan navbatdagi sulh jarayoni bo'lib o'tadi, balki o'shanda ayon bo'lar. Sabr qiling. Sabr. 1947 yil. Bermin to kuzis kırk to kuzin çiğil. Lanatı çırak. Danhorn. Danhorn. Ya xudoyim. Klemens Farel. Tashqariga. Generator buzildi. Hech kim ishdan to'xtamasin. Ya. O'rtoq katta leytenant, Mahbus Farel buyrug'ingizga binoan olib kelindi. Bo'lsin. Xo'p bo'ladi. O'rtoq muhandis hozir yo'q. Bu avsarni esa aqli kaltalik qilyapti. Senga yaxshi qarashyaptimi? Shikoyatim yo'q. Va moshtol yaxshi.
Qani, mashinani tuzatishni boshla. Menmi? Nega aynan men? Axir muhandissan, Maqbus Farrell. Hujjatingda shunday yozilgan. Yoki u ma'lumotlar yolg'onmi? Alyaska teplohodi. Qani, yurgas. Bo'ldi. Ruschani bilasanmi? Hujjatingda bu haqda hech nima yozilmagan. Bir nechta so'z xolos. Sen, qani bu yerdan jo'na. So'zlarni yodlayver. Xo'p. Ana chiq. Shoshilmasdan. Hali ham tirikmisan, Maqbus Farrell? Ha. Eshitmadim. Xuddi shunday. Janob katta leytenant Kamenev. Shunday bo'lsa. Qayoqqa qochmoqchi edi? Alyaskagami? Sovet Sotsialistik Respublikalari. AQSh bilan sulh imzoladi. Hatto qochishga muvaffaq bo'lganingda ham ular seni yana bizga qaytarishadi. Dar o'rningdan. Mana shunday. Oling uni.
Bu yerden kete almaysan, şu yerde olup ketesen. Kol geller ki. Cana, şeriklerin seni kütüp kalıştı. Hani Farrell, gel bir dakika. Bas kılın, yeter, boldu. Boldu kılın. Yeter, bas. Boldu, yeter. Şavkat kılışmaktı da. Hayran bo'lma. Barga ochlik sabab. Ularga 4 kun ovqat berishmadi. Shunchalik ham ahmoq bo'ladimi odam? Birinchi urinishdayoq qochmoqchi bo'libsan. Bunaqada qocha olmaysan. O, yashaydimi? U irodali. Lazaretga olib boring. Bu buyruq. Istmasi baland. Ish qilib terlama bo'lmasin. Yordam bering. O'tinaman. Men uyimga xat yozishim kerak. U yetib bormaydi. Salom, salom. Yaxshi ovqatlanishingiz kerak. U juda ko'p, Farrell xonim. Dadajon. Sizga maktub yozishni istaymanu. Ammo manzilingizni bilmayman. Oyim sizni Rossiyada deydi. Lekin Rossiya shu qadar kattaki, yana u juda ham olisda, bizdan ancha uzoqda. Men sizni juda ham ko'rgim kelyapti. Bu nimaligini bilasizmi? Bu Pakhmutova aytganidek is emas. Bu yerda o'rgimchaklar yo'q. Bu yerda faqat qo'rg'oshim bor. Bu nimani bildiradi? Bu zaharlanishga sabab bo'ladi. Bunday hollarda kasbni o'zgartirish tavsiya etiladi. Davolasa bo'ladimi? Yo'q. Ertami kechmi hammaga yuqadi.
Uyga kayıtışım gerek. Dikkat bilen kulak salin Farrell. Bunun ilacı var. Kanda yıkılıp. Barını tayarlaş gerek. Sizge fukara kiyimi gerek. Kulayı payabzal kompas. Nima bilen avukatlanasız. Odamlarni uchratib qolsangiz nima qilasiz? Minus 40 darajada olovni qanday yoqasiz? Buni iloji yo'qligini bilaman. Tinchlaning. Hech nimani bilmaysiz. Agar bir yilda Lenaga yetib olsangiz, buning uchun tiz cho'kib Tangriga shukr qilasiz. Lena, axir u Sibirning qoq markazida-ku. Ha. Sizge yordam beraman. Oyta. Yarakli. Maya. Yarokli. Krupen. Yarokli. Ne getirdin? Isıtması var. Penicillin. O işle aladı mı? Yok. Benimki işle aladı. Onun isıtması bala. Bu yerde kararını men kabul kılaman doktor Stauffer. Bemorlar için men cevap vermem. Ben ise bu yerde mahbuslarını alıp geliş ve jönetişke cevap vermem. Yarokli. Bugün tunda menga uchrang. Ha, o'shanda senga aytgandim-ku. Sen bo'lsa ishonmaganding. Qayda? O'zing ham ikkilanib gapirding-da. Hiç kim görmedi mi? Yok. Yaxşı. Qarang. Mana bu xaritani Danxorun tirikligida chizgandi. To'g'ri, unchalik aniq emas. Bugun bir tomonga qarab oqayotgan daryo ertaga o'zgarishi ham mumkin. Qishda daryolar muzlaydi, yozda esa shu qadar toshadiki, go'yo dengizga o'xshab qoladi. Keyingi qishni kutishga to'g'ri keladi. Bu yoqqa. Sizge kerim ama katta leytenant. Bugün uzağa oturdingiz, doktor Stauffer. Merhamet oling. Rahmat. Minnatdorman. Rahmat sizge. Buni qayerdan oldingiz?
Bunga komendaturadan ruxsat olganman. Jarohatlarni kesishda menga pichoq kerak bo'ladi. Bu yerda hech nima yo'q. Bo'ldi, bugun dam oling. Yana chiroqni ham o'chiring. Xo'p bo'ladi. Xayrli tun. Xayrli tun. Omadingiz bor ekan. Vaqtimiz tig'iz. Tezroq tushuntiraman. Mana. Sviterim oling. Etiklarimni oling. Kunduzi hamma liboslaringizni kiying. Tunda esa bittasini yechib, o'shanga yopinib uxlang. Olg'a. Tezroq qimirlang. Hammasini aniqroq tushuntirishingiz kerak. Sizga nima bo'ldi? Qochmoqchimisiz? Ha. Yo bugun, yo hech qachon. Agar bugun tunda qochmasangiz, yana sizni ishga yollashadi. Keyin umrbod qolib ketasiz. Tepalikka ayrim narsalarni ko'mib keldim. Temir yo'l yaqiniga qotgan non, margarin va 2 kilogram jo'n tamaki. Uni chekmang. Sizga ayr boshlash uchun kerak bo'ladi. Yana kerosin, don, kompas va qor kechiklarni. Ularni hammasini qayerdan oldingiz? Aslida men o'zim bu yerdan qochmoqchi edim. Mana. Buni kiyimingiz ostiga yashiring. Kamarga yashirganingiz ma'qul. U o'qlangan. Bular o'qlar. Agar bu bilan qo'lga tushsangiz, o'sha yerda otib tashlashadi. Nega o'zingiz qochmayapsiz? Ovozingizni yo'qotish xavfi ham bor. O'zingiz bilan gaplashing. Lozim bo'lsa daraxtlar bilan ham gaplashing. Mana buni ham oling. Unga rafiqamning Magdeburgdagi manzilini o'yib yozganman. Unga borib hammasini hozirlaganimni aytdim. Ha. Nega o'zim qochmayman? 2 oy avval hech qanday reja tuzmay qo'ydim. Saraton bo'libman. Sizdan faqat bitta iltimosim bor, Farel. Agar barni uddalasangiz, rafiqani oldiga borib, unga sizni men yuborganimni ayting. Yana 50-yilning fevral oyida vafot etganimni ham ayting. Unga tog'lar ortidagi qabrimni tasvirlang. Yana unga ha, qabrim ustida xosh turganini ham ayting. Yo'q, yo'q. Yaxshisi unga meni may oyida o'ldi deng. Shunda u gullarni tasavvur qiladi. Bu biroz yoqimliroq. Menga so'z berasizmi? Ha. Ha. Qani, xaritani oling. Mana, pichoqni ham o'zingiz bilan oling. Endi uni menga keragi yo'q. Tongi ko'rikkacha vaqtingiz bor, ammo bu juda oz vaqt. G'arbga yurmang. Sizni o'sha yerdan izlashadi. Yaxshisi shimolga, dengiz tomonga qarab yuring. Qirg'oq bo'ylab. Nima qilib yuribsan? Bemorni ko'rishim kerak. Ijozat eting, o'zim borib qarayman. Juda ham yaxshi. Ko'rdingmi, nemis borib ularga g'amxo'rlik qiladi. U hatto ishlayotgandan xursand. Bu vaqtda esa ikkimiz ogohlantirib qo'yish. Men esa seni ogohlantiraman. Agar mana shu nemislar bilan o'ralashishni bas qilmasang, ayniqsa o'sha Farrel bilan. Nima? Nima, nima? Balki orangizdan biron gap o'tgandir, ha?
Штауфер. Штауфер, мен гапырганды орниндан тұр. Qana, qana, bola qol. Olg'a, olg'a. Tezroq, tezroq, tezroq. Yetib olunga, yetib ol. Qana, olg'a, chaqqonroq, chaqqonroq. Qana, chaqqonroq. Tezroq qimirla. Yetib olamiz. Turing. Tur. İşni boshlang. Bizga ovqat berishgandan so'ng ishni boshlaymiz. Kim bunga aybdorligini bilasanmi? Bunda bizni aybimiz yo'q. Adolatsizlik qilyapsiz. Adolat haqida sen gapiryapsanmi? Ha. Endi bizni olasi qilib ursangiz ham do'stimizga qo'l ko'tarmaymiz. Onga. To'xta. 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 O'rtoq katta leytenant, topshiriqqa yuborilgan patrul yetib keldi. Vaziyat haqida xabarot bering. Janubiy yo'nalishdagi tekislikni o'rganib chiqdik. U bundan uzoq masofaga borolmasdi. 5 kundan beri yo'ldamiz. Holdan toydik. O'ylashimcha uning jasadi qor ostida qolib ketdi. O'ylamasdan buyruqni bajarishingiz kerak. Topshiriqni bajara olmadingiz. Bo'ldi, boring. Lager nazoratingizdan chiqib ketdi. Vazifangizni bajara olmadingiz. Bittasini qochirib yubordingiz. Ikkinchisini otib tashladingiz. Bu ishdan bo'yin tovlash. O qarshilik ko'rsatdi. Bu yaxshi. Ishonishadi. Farel bo'lsa, muzlab qolishi mumkin. Bu haqda bayonnomaga yoz. Ay.
Yok. O olmagan. Parvardigorim, mehribon egam, o'zing madad ber menga. Bizdan mehringni darig' tutma. Menga non ber.
Kechirasan, lekin menga yo'g'ing kerak. Uyga borishim lozim. Sekiz yüz doksan sekiz, sekiz yüz doksan dokuz. Dokuz yüz. Dokuz yüz bir, dokuz yüz iki, dokuz yüz üç, dokuz yüz dört, dokuz yüz beş. Axir bu daraxt. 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 Men borman. Albatta, yetib boraman. Barcha stansiyalarga xabar berildimi? Hammasiga.
500 chaqirimli radiusda. Radiusni kengaytirish kerak. Ikki oy ichida yanada olisroqqa borishi mumkin. 500 chaqirimdan uzoqroqqa. Qurollaringizni tashlang. Bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. Sendan bizga hech nimani keragi yo'q. Agar istasak, seni allaqachon otib tashlardik. Biz ovchilarmiz, yana oltin izlovchimiz. Yozda oltin izlaymiz, qishda esa ov qilamiz. Olovni ko'rib, uni kim yoqqan deb qiziqdik. Sen nemissan, to'g'rimi? Qolaversa qochqin. Tong yorishyapti. Kuchli bo'ron kelyapti. Bo'rondan biror yerga yashirinishing kerak. Biz esa o'shanday joyni bilamiz. Yur biz bilan. Yordamingiz kerakmas. Keting. Keting. Mayli, ixtiyoring. Ketdik. Anastas, imillama, yur. Axir aytdim-ku. Hali ham bizga ishonmayapsanmi? Meni ismim Simeon. Sen isming nima, nemis? Pyotr. To'ppa-to'g'ri. Hech qachon hech kimga ishonma. Hech qachon asl ismingni ham ayta ko'rma. Yur biz bilan. Sibirda bir o'zing baribir tirik qolmaysan. Sharqiy Sibir, 1950-yilning bahori. Bahor keldi, senga tobora yaqinlashmoqdaman. Bilmasam buning uchun xudodan minnatdor bo'layman yo sibirlik do'stlarimdan. Lekin bosib o'tishim lozim bo'lgan olis masofaning faqat bir qismidan o'tdim xolos. 10 ming verst. Simeon shunday deb kulib yubordi. Simeon doim kuladi. Qalim tog'lariga qachon yetib boramiz? 2 kunda o'sha yerda bo'lamiz. Balki 3 kundadir.
Lekin daryo shimolga o'xyapti-ku. G'arbga. 500 chaqirim g'arbga. Meni uyga eltib qo'y, Anastas. Mana shu qayiqda. Kavkaz orqali. Uddalaysan. Bu ish faqat seni qo'lingdan keladi. Balki sen haqdirsan. Ammo shu yerda qolsang yaxshi bo'lardi. Atrofga boq. Qara, bizni Sibir qanday go'zal maskan. Xush manzara o'rmonlar. O'z baxtingni shu yerdan topasan. To'lqinlarga yaqinlashyapmiz. Hushyor turing. Piotr, qana nimaga qodirligini bir ko'rsatcha. Bur, chapga. Anastas, chapga. Semyon, bardam bo'l. Semyon, bardam bo'l. Semyon! Anastas. Anastasga qorsam cho'kib ketardim. Rahmat, Petya. Ol, Piotr. Meyvalar. Ular ne yese bo'ladi? Men buni bilaman. Semyon, nega meni birga olib ketdingiz? Biz oltin klondan qochdik. Anastas seni bizni sotib qo'yadi dedi. Ertami kechmi baribir yana qo'lga tusharding. Endi esa bizga sheriksan. Bizni sherigimiz bo'lding. Yo'q.
Anastas! Semyon! Men çöküp ketmedim. Çökmedim. Men nima qilishim kerak edi? Suvga sakrashmi? Narsalarni tashlab? Meni xaltam qani? Cho'kib ketdi. Narsalaring daryoda. Narsalarni kim tintdi? Tuz bo'lsa kerak deb o'yladim. Anchadan beri tuzimiz yo'q. O yok. Endi buni nima qilasan? Bu yerda avval eshitmagan tog'lar va shaharlarni ko'rasan. Biz yo'nalishni o'zgartirdik. Hamma yerda qurilish bo'lyapti. Qidiruv ishlari ham davom etyapti. Sovet ittifoqida endi hayot mana shunaqa. Ehtimol biror nimani yashirayotgandirsan, tuzni nazarda tutyapman. Sen o'zing izlab ko'rmadingmi? Qanday ahmoq mana. Tuz. Aroq. Aroq. Omadimiz bor ekan, Petruxa. Aroq. Endi omon qolamiz, Petruxa. Nega uni o'ldirding? Bunga o'zi sababchi. Uni ko'mish kerak. Uni shu yerda qoldiramiz. Bo'rilar qolganini eplashadi. Bu iflos men oltinimni o'g'irlamoqchi bo'ldi. Menga qara, narsalaringni ol. Ketdik. Pyotr, biz ussiz ham uddalaymiz. Qani yur, yura qol. Uyga tobora yaqinlashyapman. Har bir qadamimda, hatto aylana bo'ylab yurganimda ham. Bularni shu yerda o'rgandim. Janub va g'arb sari eltuvchi yo'l olis shimol va sharqqa olib boradi. Pyotr! Pyotr! Yetar, ortiq chidolmayman. Bo'ldi, bas. Yetib olamiz. Yurishda davom etishimiz kerak. Menga narsalaringni ber. Ularni o'zim ko'tarib olaman. Sen yaxshi insonsan. Ammo oltin. Oltin ikki kishiga yetmaydi. Listen. Tinchlan qizim. Yomon tush ko'rding. Bu yomon tush xolos. Bo'ldi. Oyi,
Su içkim keli yaptı. Hazır keltiraman oğlum. Okey. Okey. Amerikaliklerde gapirishni boshladingmi? Yana dadayni ko'rdingmi? Bu men. Kolka men. Ana o ise. Alyoshka. Harbiy asirmisan? Shunda aljilading. Bu Irina. Uni bobosi seni davoladi. U betob bo'lgan hammani davolaydi. Uni erini esa davolay olmagandi. Ayıklar, gajib taşlaşken. Bu meni rafiqam. Bu oğlam. Endi ketişim gerek. Zaqqa, itler bilen. Sen xavotir olma. Bu yerde seni hiç kim hafa kılmaydı. Endi içip,
yiyişin kerak. Yana quvvatni qaytarish uchun. Tushundingmi? Men Klemensman. Klemens? Chiroyli ism ekan. Ha. Klemmi, Klemens. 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 Kalit. U o'g'irlagan oltin evaziga pasport sotib olishga uringan. Tasavvur qilyapsizmi, o'rtoq Kamenev? Buni menga qizig'i yo'q. Menga ro'yxatda tilga olingan boshqa odam kerak. Bitta nemis. O'sha nemis haqida biror nima aytdimi? Xuddi shunday, o'rtoq Kamenev. Undan o'zingiz so'rang. Lekin bu aynan siz izlayotgan nemisligini bilmaymiz. Ishlar bo'yicha xalq komissari Kursk viloyatining barcha aholisini qisyonlikka chaqiradi. O'zini Pyotr deb atayotgan nemis josusi qidirilmoqda. Haqiqiy ismi Klemens Farel. Шиху, вот це було ж. Парел, ми огіл квардам. Мене огіла, мені ке. Мені ке карачу де ширин. Qanday kelishgan kuchli baquvvat yigit bo'ladi. Seni o'g'ling bormi? Bilmayman. Aniqla. Umid qilaman. Buni albatta bilishing kerak. Senga buni aytmasam bo'lmaydi. Ular seni qidirishyapti. Bu siz uchun xavfli. Men ketishim kerak. Да.
Ali o'sha seni yalanglikgacha kuzatib qo'yadi. Katta o'rmon bor joyga. Bu yog'ini o'zing ko'rasan. Hammasi uchun rahmat. Argesh. Kuchuk ham seni yaxshi ko'radi. Juda yaxshi kuchuk. Unga mana shunday kichik suyak yetadi. Xo'sh, omad. Rahmat. Argesh. Qani kel. Kel qol. Nargish. Bu jarangdor kedir. U sizni himoya qiladi. Shamon ruhi siz bilan bo'ladi. Irina. Endi uyingizga boring. Meni ismimni unuting. Bo'ldi, keting. Keting. Argesh, unga doim g'amxo'rlik qil.
1951 yil yoz. Ergiş. Ergiş. Yokal, yokal dedim. Ergiş. Ergiş, bire kel. Kane kel. Kel akol. Kel Ergiş. Hay sen. Tohta. Men bilen ketesan, bire kel. Yür Ergiş. Yür. Yür. İsmin ne mi? Orta nazaratçıya cevap ver. Pyotr Ivanovich. Baltık boydanman. 8 yıl mecburi mihnatta işledim. Şimdi azatlıkka çıktım. İçki İşler Vazirliği rahbariga uchrashim kerak. Chitaga. Şu yerde. Ha, şu yerde. Chitada. Hujjatlar eng qani? Hujjatim yo'q, ammo demak, hujjating yo'q. Yo'q. Ya'ni bor, odatda ularni o'zlari yuborishadi. Aks holda hujjatlar bilan qochib ketishi mumkin-da. Sizda qaydalarni bilaman. Çete kayadaligine, bilesem, oğuzu. Olusta. Cide olusta. 800 çakırım. Lanati it. Onu korna aç. Ormanda açlıktan ola yazdık. Bar. Ularga seni ovqatlantirishsin. Rahmat, o'rtoq nazoratchi. U haqda xabar berishimiz kerak. Albatta, xabar berishimiz kerak. Ama ondan avval yukni chitaga jo'natish kerak. Menimcha ular ham bu haqda eshitishgan. Ha. Ovqat qalay bo'pti? Yaxshimi? Ajoyib. Mazali. Pyotr. Yukni chitaga jo'natyapmiz. Poyezda tormoz konduktor bo'lib yo'lga chiqasan. Poyezda quyonlar chiqmasligini nazorat qilasan. Yana har bir bekatda vagonlar muftasini ham tekshirasan. Tushundingmi? Ha. Qani yur, ketdik. Ketdik. Yur. Xayr. Yaxshi bor. Yaxshi bor.
Saflan! Tekslan! Roslan! O'rtoq katta leytenant, vzvod jangovar topshirig'ini bajarishga yetib keldi. Vzvod komandiri katta leytenant Zikov. Odamlaring nechta? 15 ta. Tugmayni qat'i. Aybdorman. Dur, bana yetip geldik. Har bir vagonni sinchkovlik bilan tekshirasiz. Xo'p bo'ladi. Ishga kirishing. Qani qimirlanglar. Xo'p bo'ladi. Sakra, sakra, sakra. Yaxshilab tekshiring. Bu yerda yo'q. Ikkinchi vagonda ham yo'q. Ana u, bu yoqqa. O'q uzilmasin. Triklayn ushlang. Olg'a yugur. Jim bo'l. Triklayn qo'lga olinsin. Jim. Deyarli vaqtida keldingiz, Maqbus Farrell. Ergish. Ergish, ortga. Ortga. Ergish. Ana u yigitlar, ushlay. Ushlang uni. Olg'a. Ushla ablaqni. To'xta. To'xta dedim. Chaqqonroq yigitlar. To'xta. Qochyapti. Qochyapti, iflos. Tezra. Ot. Ketib qolyapti. Qochib ketdi. Poyezdni bo'sh kerak.
Libosim ham kirlandi. Yo'l yurdim men ko'p uzoq. Sira umid so'nmadi. Gar bo'lsa-da ming tuzoq. Libosim ham kirlandi. Yo'l yurdim men ko'p uzoq. Sira umid so'nmadi. Gar bo'lsa-da ming tuzoq. Intilganga tole yor. Ko'p bersalarda ozor. Toning baland cho'qqisi, zulmatga cho'mgan bu dam, sokin vodiylar shamoli, esar so'qmoqlar uzra. Sizni kutgan yillarning sassiz nidosi kabi. Juda yaxshi, Elizabet. Borib joyingga o'tir. Yana kimdir she'r yodladimi? Rudolf. Yetmey Trude. Ana xolos. O'sha seni. Voy iflose. Markaziy Osiyo, 1952 yil, avgust. Rahmat.
Parvardigorim. Gunohlarimni kechir. Kechir meni. Hamma gunoh qiladi. Lekin hech qachon umidni so'ndirmaslik lozim. Tazarru etayotgan ne emas. Ahvolingiz tang. Bu yerda ham nochor odamlar bor, ammo ularni orasida hali nemisni ko'rmagan edim. Ijozatingiz bilan, hurmatli birodar, sizdan g'alati hid kelyapti. Meni uyimda o'zingizni tartibga keltirib olishingiz mumkin. Sizga yordam bermoqchiman. Bu yerdan uzoqdami? Yurgani qiynalasizmi? Yaxshisi mahallani aylanib o'tamiz. Совет милициясы. Кана кирин. Bu akalarim. O'zim Polshadanman. Men Sovet Ittifoqiga ketganman. Ular Donetskga. U yerda amakamiz yashardi. Ular ham halok bo'lishganidan xabar topganimda uni yoqib yubordim. Qanddan olmaysizmi? Lagerda bo'ldingizmi? Nima uchun akalaringizning suratini yoqib yubordingiz? Chunki ularning ko'zlariga qara olmadim. Bundan afsusdaman. Aytishga oson. Endi sizni nima qilamiz? Sizga pasport kerak. Pasport? Yo'qsa chegaradan o'ta olmaysiz. O'zingiz yoqtirgan biror bir ism bormi? Pyotr. Pyotr.
Pyotr Ivanovich Ulyanov. Bu bizdagi eng ko'p tarqalgan ism, xuddi sizdagi Hans Peter Müller kabi. Nima uchun menga yordam beryapsiz? Nega yahudiy nemisga yordam berayotganiga qiziqyapsizmi? Garchi nemislar uning akalarini o'ldirishgan bo'lsa-da. Biz bu haqda bilmasdik. Albatta. Siz ayollar va bolalarni o'ldirishlarga yo'l qo'ymasdingiz. Undan ko'ra qo'mondoningizni otib tashlardingiz. Lekin siz hech nimani bilmagansiz. Hamma sizdan buni yashirgan. Siz esa shunchaki o'z burchingizni bajargansiz. Men ham o'z burchimni bajaryapman. Endi esa siz uchun hammomni hozirlaymiz. Negadir biroz mazam yo'qroq. Har qalay sochingiz suratdagiga o'xshatdi. Meni shu yerda kuting. Bu bir necha soat cho'zilishi mumkin. Ketishdan avval men chiroqni o'chiraman. Qorong'ida o'tira turing. Uxlashga urining. Yaxshi. Hech kimga ishonmaysizmi? Ehtiyotkor bo'lishga o'rganganman. Yana odamlarga ishonishni o'rganishingiz lozim. Pasport va ketish ruxsatnomasi. Yo'l haqi bepul, bu sovet imtiyozlaridan. Endi gaplarimga diqqat qiling, Pyotr Ivanovich Ulyanov. Siz latviyaliksiz. Bu talaffuzingizni oqlaydi. Sedatada o'qiysiz. Vaqtimiz oz. Mashina asosiy maydondan yo'lga tushadi. Nega menga yordam beryapsiz? Bitta ham yahudiyga yordam bermaganingiz uchun vijdoningiz buni anglamayaptimi? Vijdoningiz o'zingizga havola. Endi esa boring. Hujjatlar pand bermaydi. Rahmat.
Nima bo'ldi? Mehmon navozligingiz haqida eshitdim. Kirsam maylimi? Kimsa? Ana bola qoling. Dadajon, menga chiroyli surat jo'natasizmi? Yigirmatin. Navbatdagi. Sizga nisbatan shubhali ma'lumot bor. Ammo isbot yo'q. Lekin isbot o'zi nima? Sizningcha nemisga men yordam berishim mumkinmi? Shunchaki bilmoqchiman. U qayerda? Tushunyapsam? Ha. Unga yordam berdim. Yana yordam berardim. Tushunyapsanmi? Kim bo'lsa ham yordam berardim. Bo'ldi-sa? Tog' yo'li yopiq. Aylanib o'tishga to'g'ri keladi. Tog'da tuproq ko'chdi. Boshqa mashinada boshqa yo'ldan aylanib o'tishga to'g'ri keladi. Lekin yo'l uzoq-ku, zobit. Na iloj. Piyoda borsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi, ammo juda olisda. Salom. Salom. Qayerdansiz? Tog'da tuproq ko'chibdi. Bering. Shuning uchun piyoda keldim. Piyoda? Lekin yo'l juda uzoq-ku. Ha.
quloq soling. Bugun chegaradan o'tishim kerak. U yerda yozilgan. 13 avgustgacha amalda. Ertaga meni chegaradan o'tkazmasliklari mumkin. Ha. Bu borada haqsiz. U faqat bugun amalda ekan. Chegaradan o'tmoqchi bo'lyapti. Menimcha hammasi joyida. Muammo yo'q o'xshayapti. Bo'pti-da, o'tkazaver. Sen u bilan necha pul ishing bor? İstese piyoda ketsin, istese mashinada. Bundaylar har kuni o'tishadi-ku. Bizda nima ishimiz bor? Pasporti joydami, o'taversin. Hammasi joyida. Rahmat. Men seni yengdim. Tehron, 1952-yil, dekabr. Fikrimcha, u rus josusi.
Bunun için bizde ölüm cezası belgilengen. O özünü Clemens Farrell deyip tanıştırdı. Açıkça Njejnyom ve Burundagi harbiy mahbuslar lagerden kaçıp bu yerge 3 yılda yetip gelgenmiş. Juda g'ayri oddiy hodisa, biroq haqiqat bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun uni iltimosini bajarib, sizni bu yerga taklif qildim. Uni tanishingiz uchun. Oxirgi marta uni 1937-yilda ko'rgan edim. Ha. Anqaradagi lavozimga o'tishimdan avval. Chindan ham jiyanim ekanini hozir aniqlaymiz. Men tamoman sizga ishonaman, janob Bahodir Eksil. Mahbusni olib kiring. To'g'ri. Meni taniyapsizmi? Meni jiyanimmisiz? Ha, jiyaningizman. Iltimos, o'tiring. Agar chindan ham Clemens Farrell bo'lsangiz, bir qancha savollarimga osonlikcha javob berishingiz kerak. Rakin hal qo'rqonasi. Bu suratni oyimga sovg'a qilgandim tug'ilgan kuniga. 39-yilda suratni ortiga yozilgan. Mehribon onamga chin dildan tuhfa etaman. 15-iyul 1939-yil. Clemens. Frider, qalpog'ingni kiy. Okay. Salom. Qa
Ecce Agnus Dei exequitorit peccata mundi. Режиссер Харди Мартинс. Сценарий мюзиклера: Бернт Швам, Бастиан Клеве, Харди Мартинс. Йозеф Мартин Бауэр романасосы да сурат кёлинген. Продюсерлер: Джимми Гирум, Харди Мартинс. Бош роллерда: Берн